Oxirgi paytlarda O'zbekistonga kirib kelayotgan yangi mavzulardan biri bu IPO. Agar mabodo siz IPO haqida bilmasangiz, bu video oddiy qilib tushuntirib beradi. Xo'p, IPOlar haqida gaplashadigan bo'lsak, O'zbekistonda bu loyihani targ'iboti salkam 1 yil avval boshlandi. Lekin shunga qaramay o'zbek kompaniyalari ham oddiy fuqarolar o'rtasida ham bu jarayon faollashib ketmayapti. Bundan kelib chiqadiki, odamlar IPO haqida hali ham to'liq bilishmaydi yoki qiziqishmadi yoki ishonishmadi. To'g'ri fikr. Nega endi biror bir kompaniya yoki korxona o'z mahsulot ulushini oddiy fuqaroga yoki boshqa kompaniyaga taklif etadi-yu? Ikkinchi taraf bu jarayonni omadli yoki omadsiz tajribalar haqida hech narsa bilmaydi. Daryo bugun monopoliyadan chiqib, ochiqlikni taklif etayotgan va odamlar ichiga kirib borishga harakat qilayotgan IPO loyihalarini dunyo bo'ylab omadli va omadsiz chiqqan tajribalarini tahlil qiladi. IPO'da samarali ishlagan kompaniyalardan biri Xitoyning Alibaba onlayn elektron tijorat kompaniyasi. Xitoyda joylashgan kompaniya IPO'da salkam 22 milliard dollar to'plashga muvaffaq bo'lgan. IPO'dan 4 kun o'tib esa underwriterlar yanada ko'proq aksiyalarni sotdi va natija 25 milliard dollargacha oshib ketdi. AQShning The Globe kompaniyasi 98-yillarda internetdagi birinchi eng yirik ijtimoiy tarmoqlardan biri bo'lgan. Bu hozirgi tilda kamida Instagram, Facebook va Telegram degani. Unda foydalanuvchilar o'z kontentini yaratishi va dunyo bo'ylab almashishi mumkin bo'lgan. 1998-yilda dotcom bu mavjiga chiqqan paytda ijtimoiy tarmoq asoschilari IPO o'tkazish g'oyasini ilgari sura boshlashgan. Avvaliga 9 dollardan boshlangan takliflar IPO'da har bir aksiya uchun 65 dollargacha ko'tarilgan. IPO imiji media sohasi uchun endi rivojlanayotgan paytda 2000-yildagi inqiroz davri boshlangan va bu ommaviy ishdan bo'shatish, asosiy aktivlarni sotish bilan tugagan. Yillar o'tib, dunyoning yirik banklari ham IPO'lardan foydalana boshlashdi. Bunga yorqin misol Xitoyning 5ta eng yirik banklaridan biri ABC Bank ham 2010-yilda IPO orqali 19 milliard dollar mablag' to'plagan. Underwriterlar Goldman Asia tomonidan keyingi takliflar natijasida mablag'lar 22 million dollarga yetgan. Lekin IPO'ni hali muvaffaqiyatli amalga oshadigan loyiha deb ham bo'lmaydi, chunki bu jarayondagi dastur. Masalan, Xitoyning Shanda Interactive Entertainment kompaniyasi boshqa Xitoy kompaniyalaridan ilhomlanib, endi IPO'larni AQShda o'tkazishni rejalashtiradi. Kompaniya IPO narxlarini belgilash va taklif qilinadigan aksiyalar sonini aniqlash uchun JP Morgan va Goldman Sachs yirik underwriterlarni yollaydi. Natijada IPO jami 1 milliard dollardan ortiq mablag' to'pladi va 2009-yilda AQShdagi eng yirik IPO'ga aylandi. Ammo chetdan kelgan mehmonlar doim ham yaxshi kutib olinavermaydi, ayniqsa bu iqtisodiyot sohasida. Chunki keyinchalik underwriterlar narxni yuqori chegaraga surib, potensial investorlar doirasini cheklab qo'ydi. Bu esa har bir aksiya narxini 14%dan kam miqdorga tushib ketishiga sabab bo'ldi. Shunday qilib, IPO'da eng yirik rekordchilardan biriga aylanishi mumkin bo'lgan kompaniya cheklovlar sabab 2009-yildagi eng yomon IPO debyutlaridan biriga aylanib qoldi. O'zi IPO nimaga kerak, u qanday sohalarda muvaffaqiyatli ishlaydi deydigan bo'lsak, 99-yillarda AQShning Web.com kompaniyasi bu borada haqiqatga aylanishiga oz qolgandi. Bunda AQShning 7ta yirik shahridagi mijozlari o'z kompyuterida o'tirib, 30 daqiqada uylarga yetkazib beriladigan oziq-ovqatlarga buyurtma berishlari mumkin edi. 99-yilda kompaniya IPO o'tkazdi va 375 million dollar to'pladi. Bundan tashqari bu loyihaga 1 milliard dollarlik xususiy investitsiyalar ham ajratildi. Lekin buncha kapital ham nega kompaniyani saqlab qola olmadi. Lekin yaxshi fikr. Chunki hozir O'zbekistonda ham oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berish xizmatlari ko'payib boryapti. Agar bu chekka hududlarga nisbatan bo'lsa-chi? Bunda qaysidir kompaniyaga yoki korxonaga yoki qaysidir brenddagi do'konga sarmoya kiritish mumkin. Xo'sh, media sohasiga o'tadigan bo'lsak, 96-yillarda IPO media uchun ham foydaga ishlamagan. AQShning Wired Ventures media kompaniyasi ushbu nomdagi jurnalni ishlab chiqara boshlaydi. Kompaniya taqdiri inqiroz davriga to'g'ri kelib qolgani uchun 96-yilda IPO'ni amalga oshirishga harakat qiladi. Biroq fond bozoridagi, ayniqsa internet kompaniyalari sektoridagi pasayish tufayli bitim bekor qilinadi. Keyinchalik bu sohada IPO'ni muvaffaqiyatli amaliyotlari Yaponiyada kuzatildi.
2000-ci illərə gəlib IPO faydası sezilə başlayıb, AXŞ-nin Cosmo.com filmlərini icarəyə verədigən və qoşumçası ki, gəzək xam yetkəzi verədigən kampaniyası IPO-dan faydalanışı ki, urunub qordu. Amma bozordagi narxlarının pasayışı tüfəli aksiyalarını olib çıxış vaxtı keyinge qoldırılgən. Lekin o'sha paytda inflyatsiya bo'lmaganda, menimcha Cosmo.com'nin IPO'si muvaffaqiyatli chiqqan bo'lardi. Chunki tasavvur qiling, amerikaliklar va Gollywood premyeralari. Hozirgi paytda har bir amerikalik uyida o'tirib, ijaraga olingan premyerani ko'rishni xohlagan bo'lardi. Agar ular milliy kinolarni yomon ko'rishmasa. Va nihoyat tarixdagi eng shovshuvli IPO'lardan biri AXŞ'ning Facebook kompaniyasi. Kompaniyaning IPO'da taklifi 2012 yil 1-mayda bo'lib o'tgan va bu orqali Facebook 16 milliard dollar yig'gan. Kompaniya ijtimoiy media sohasida faoliyat yuritadi. Ha, uning faoliyati hozirda savdo muammolari va ma'lumot almashishdagi ayblovlar bilan birga kechyapti. Biroq Facebook AXŞ tarixidagi eng yirik IPO'chilardan biri. Qatorga mashhur General Motors'ni ham qo'shishimiz mumkin. 2009 yilda bankrotlik to'g'risidagi arizani bekor qilgach, kompaniya 2010 yilda IPO o'tkazdi. AXŞ'ning avtomobil ishlab chiqaruvchi kompaniyasi birinchi IPO'da 15 milliard dollardan ortiq mablag'ni yig'ib qo'ydi. Biz bu yerda IPO'larni turli davrlardagi turli tajribalarini gapiryapmiz, lekin oxirgi paytga kelib, hozirgi kunda barcha tarixni ortda qoldirib, rekord o'rnatayotgan davlat qaysi ekanligini bilasizmi? Bu yangi shahzodaning yangi imperiyasi. Ancha yillardan beri neftiga AXŞ monopoliyasi bo'lgan Saudiya Arabistoni. Mamlakat o'zining kelgusi rejalariga ko'ra, hozirda iqtisodiyoti va moliyasiga yordam bera oladigan har qanday yangiliklardan foydalanishga harakat qilyapti. Turizmga ochiqlik, pul yig'ar va mashhur futbolchilarni komandaga olib kelish va IPO. Assalomu alaykum. Ya'ni davlat monopoliyasidan yoki boshqa davlatning monopoliyasidan chiqib xususiylashtirishga erishish. Shu jumladan Saudiya Aramco davlat neft kompaniyasining IPO'si 2 yildan ortiqroq vaqtdan beri sarmoyachilar tomonidan kutilyapti. Hozirga kelib kompaniyaning har bir aksiyasi salkam 9 dollardan to'g'ri kelib, yuqorida aytganimiz eng katta IPO'chi Alibaba'dan ham o'tib tushdi. Avvallari Saudiya faqat neft eksport qiluvchi davlatlar orasida edi, lekin jahon iqtisodiyotiga qo'shilishga harakat Public Investment Fundni ochilishiga sabab bo'ldi. Va endi Saudiyaning nefti dunyodagi eng yirik brendlarga taklif etila boshlagan qimmat mahsulot. Bir so'z bilan aytganda, IPO bu kapital degani. Bugunga kelib rivojlangan har bir davlat kompaniyasida ulush taklifi bor. O'zbekistonchi o'zi bu jarayonga qanchalik kirib kelgan? Ma'lumotlarni tutib, O'zbekistondagi eng yirik IPO'larga qaraydigan bo'lsak, ularni ko'proq bank sohasida ko'rish mumkin bo'lyapti. Agrobank, Mikrokredit bank, Qishloq qurilish bank. Lekin asta-sekin sanoat sohasida ham IPO'chilar paydo bo'la boshlabdi. Bularga O'zbekiston metallurgiya kombinati va O'ztemiryo'l konteynerini keltirish mumkin. Yoki bo'lmasa, o'zimizda yaqinda o'tkazilgan o'sha mashhur Uzauto Motors'ning xalq IPO'si. Hech bo'lmaganda odamlar jarayonda bevosita ishtirok etishga ega bo'lishdi. Umuman olganda IPO kompaniyadan to'liq audit va yetarlicha marketing talab qiladi. Oddiy til bilan aytganda, har bir kompaniya o'zining ish rejasini to'liq nazorat tekshiruvidan o'tkazib olishi va savdo-sotiq rejasini ham yaxshilab olishi kerak. Yuqorida IPO tajribalarini tahlil qilib borish bilan birga bu amaliyotga o'ta boshlagan davlat korxonalarimizni ham aytib o'tdik. Shunday ekan, IPO. Welcome to Uzbekistan.